Salom, do'stlar, bugun sizlar bilan men Prox Uz. Hammaga juda ham kattakon rahmat. Mana 15 ta obunachi yig'dik. Kecha hech nima aytdik. 15 ta gandan keyin hech qachon uxlamaydiganlar kammi deyman. Obuna bo'p, voy. Obuna bo'lib qo'ymabsizlar. Tilim chiqib ketdi. Keyin sizlarga to'g'ri, men pulli qilib bermasman-ku, lekin mana bola akkaunti, man maqtayapman endi. 10 ta video qo'yib, judayam prime Lazizbek. Ismi Lazizbek ekan. Mana shu Lni olib tashlasa, Azizbek. Meni ismim Azizbekda mana. Shu kanalni maqtab chiqyapman, chunki menga uni ismi menga yaqin ekan. FPSga ham qaranglar, mana bitta ko'ringlar, necha FPS deb baho berasizlar. Necha FPS deb o'ylaysizlar uni? Mayli, bu hozir botlar bilan, yozuvlar bilan aytgandir, lekin hayolingiz faqat mendami, jonim deyaptir. PUBG deyapti. Zo'r videolar chiqaryapti. Kanalga obuna bo'lib qo'ysanglar, juda ham qiziqarli video chiqaryapti. Men obuna bo'lganman. Agar Prime pastki chiziqcha Lazizbek 1 HP, agar meni ko'rayotgan bo'lsangiz, menga ham obuna bo'lib qo'ying. Men ham akkauntimni anchadan beri yuritaman. Keyin agar bir ikkita bunaqa qiziqayotganlar bo'lishi mumkin. Qanday qildingiz bunaqa rasmni? Bu rasmni men buni Gemini degan programma bor, o'zi hamma telefonda bo'ladi. Chekkasini bosib tursangiz, Gemini deb chiqadi-yu. Mana shundan so'radim. PUBG haqida boshqa video, vaynlar ham olaman videolar dedim. Menga nom topib berdi, Prox Uz dedi. Keyin orqasidan PUBGning kapalaklari, robot. Mana shunday zo'r qilib berdi. Endi hammaga rahmat. Obunachi 15 ta qilibsizlar. Biz hozir endi PUBG o'ynaymiz. Anchadan beri kirmay qo'yganim PUBG. Bola qarang, voy, telefon uchib ketdi. Bola qaranglar, men bitta katta iltimosim. 20 ta obunachi qilsalaring, men singlim bilan birga bir o'ynab video chiqaraman. Faqat sizlardan bitta iltimosim, 20 ta obunachi qilib beringlar. O'shanda kim kuchli. Keyin hammaga rahmat. Obunachim ham 42 ta bo'ldi. Adashib ketdim. Ming bor uzr. Mana hayajonlanib ketdi. 42 ta bo'ldi debman. Levelim 42 bo'ldi PUBG levelim. Agar kim birga bir o'ynamoqchi bo'lsa, menga yozsin. Men bilan o'ynaydi. Men bilan o'ynaydi. Agar kim men bilan birga bir o'ynamoqchi bo'lsa, YouTube'ga video chiqaraman. Hozir endi bitta endi mana maydonga kirib yoki bir to'rga to'rt o'ynaymiz. Hozir videoni ulab yuboraman. Mana qaranglar. Tak, mana 42 bo'ldi. Bu yerda 83, 32, 46, 36, 42. 27, 38, 57, 90. Ikkita bot bor ekan bu yerda. Bizda bitta, ikkita, bizda ham ikkita bot, bularda ham ikkita bot. Eng bot 27, bizda eng boti 32. Tak, endi biz qarang, o'yin boshlandi. Endi 416 o'zimda turadi. S12 navori. Bitta otaman, любой ayiraverman. Nima qildi? Ye. Kim ko'rdi? Ha, 187, 264 ming ishlayapti. Qaranglar, pastga qaranglar. To'g'ri, 120 FPS o'ynarman. FPS yurdi, FPS Wi-Fi ham yaxshi qaralatdi. Voy, ganno. FPS'im oddiy bo'lsa ham mana kill qilib yuribman-ku. Ye, orqadan suqdi. Qayerdan keldi bu? Tak, chiqamiz. To'rga to'rda nimagadir shu boshqacha video olib yoki do'stlarim bilan qarab turib o'ynasam, вообще ana zo'r o'ynayman. Do'stlarim qarab tursam, shu botimizga o'ynayman. Agar video boshqa narsa qilsam, zo'r o'ynayman-da. Boshqa narsa qilmasam, video olmasam, hadi o'zimcha o'ynasam zo'r o'ynayman. Rang hech qilsam, shunday bo'lib o'ynayman. Kar 98 olganmi? Men ham S12 edi. Endi ayiraman. Bu tog'ga bilmadi. Men o'ldirmadim. I. Voy, plos, bu ham karton sakkiz qotyaptimi? Qotyapti-yu karton sakkiz. Oy. Men shunaqa, men bu video olsam, bu ularga o'xshab. Voy bilan. Kim ko'rdi? Toyib kelib beradi. I? Qayerdan otdi? Молодец. Короче. Ye, ochib ulgurmayapman, bola. Men kill qilyapti. Men botchalar kill qo'yapti. Men botlar kill qilishiga qo'ymayman, bu cho'tcha. Ko'zini oqartiraman, ko'ttini bilan. Ko'tti bilan ko'zini oqartirib yuboraman bular. O, ana. O'qimiz tugadi, endi karton sakkiz. Mana siz jim turganda men narigini o'ldirardim. Так, o, qayerdan? Qayerdan chiqyapti? O'sha 20 ta obunachimni agar 22 ta qilsanglar, singlim bilan Erangel o'ynaymiz. Erangel. 2 ta obunachi qilib bersanglar, Erangel. Yana 2 ta qo'shib bersalaring, ana Nusa, yana 2 ta qo'shib bersalaring, ashim mashq arenasi, yangicha turga turlar chiqqan-ku, o'shalar o'ynaymiz. Oy oy oy. Yeppa! 27 o'lmash, ko'p kiyimli 27 midi? To'xta, mazasini qochirib qani o'sha. O'zi ham hayron qoladi, mazasini qochirib. Farqi 40 bo'lsa bo'laver. Voy! Bu ham o'zbek ekan-ku, nimaga? Nimaga? Qanday qilib? Birinchi o'rinda turibman, lekin mayli. 14 ta o'ldirib yutib ketdi bu. Mayli. Mayli, mayli. Bu 27 chama cheterskiy ekan, aylanib yurishganda chiqmas ekan chiqarga. Tak. Endi nima qilamiz? Men hammaga o'xshab akkauntim zo'r emas. Agar meni videoyimda kimdir mashhur blogerlar, ana UPGni o'sha yerda odamlari yoki ular ko'rmasligi, lekin ko'rishligi 0.001%, agar UCchi akalar bo'lsa, yordam emas, to'g'rirog'i agar menga UC tashlab bermoqchi bo'lsang, tekinga tashlab beringlar. Beringlar, lekin xursand bo'laman. Zo'r bo'lardi o'shanda ham. Tak, endi biz hozir nima qilamiz? Mana o'yinni o'ynaymizmi? Rossiyanikini. Davay, Rossiyanikini 15 minutgacha o'ynaymiz. Hozir kirib olaylik-da, 1 minut. Tak. Hozir bolalar faqat like va obuna bosib qo'yinglar. Qachon biz ko'proq obunachi yig'sak, singlim bilan 4ga 4, masalan, 20 ta obunachi yig'sak 4ga 4, 22 ta yig'sak Erangel shunaqangi. Kommentariyada yozib qoldirsalaring, o'sha obunachini 20 ta qilgandan yo 22 ta qilgandan keyin Nusa, to'rga to'g'ri shunaqa joylar aytasizlar, o'zimiz o'ynab ko'rsatib beramiz. Hozir endi bosamiz endi. Qayg'uli shaharlar, biroq 80-yil. Birinchi sinf. Ko'p. Nima bu? Mana shu qo'shiq kerak edi-da. Qo'shiqni qo'ydim, avariya bo'ldi mashina. Nima bunaqa? Nima? Hozir, bolalar, to'g'rilab o'zimcha qo'shiq. Mana, bolalar, qo'shiqni qo'ydim. Так. Qo'shiq qo'ygandan keyin hop, bitta shashlik bo'lyapti. Eshitinglar, просто eshitinglar. Скорость 2da qarang. 48, 46, 45. Mana shu 33 ga tushsa, shunaqangi bosaman. 32. 33 ga tushtirib, 33 dan ham pasayib ketdi, endi bosish kerak. 6 скорость o'tkazamiz. 6, 6. Voy, ебать! Kim ko'rdi? 6 ga chiqardimki, lekin nima bo'lganini kim ko'rdi? Agar editorlar bo'lsa, mana shu joyini bitta video qilib ulab yuborsalar, ha? Editorlar bitta video qilib qo'ysa, zo'r bo'lardi. Ko'rarmikan u editorlar? Shunday zo'r qo'shiq payti. Так. Reklamadan chiqib qayta kiramiz. Keyin agar kim qanaqa telefon ishlatishini kommentariyada belgilab qo'yinglar. PUBG'ni necha FPS ko'tarilishini yozib qo'yinglar. Kimniki eng zo'r bo'lar ekan? Eng zo'r kimniki ekan? Lekin bu kommentariy faqat 48 avlod levellarni yozib qo'yinglar. Lekin kommentariyada faqat 48 avlodlar to'lib ketmasin yana. Aldamasdan to'g'risini yozaveringlar. Hech kim ustlaringdan kulmaydi. Hamma, masalan, kimdir rang ko'taradi, kimdir zava ko'taradi, kimdir levelni ko'taradi. Editorlar yana bitta edit kerak edi. Editorlar yana bitta joyini edit qilasizlar hozir. Edit, didit qilasizlar. Didit, edit, edit. Uch bosyapman. 94 ming pulim bor, bola. Mana shu bugun 120 ming qilib ketmagancha qolmayman. Yani ketib ketamiz. 120 ming qilib ketamiz, chunki men Malibuga yig'yapman. Malika, Malikaga yig'yapman. Malibu emas, Malika. Chunki unda ham Malika ekan. Tepada bomba. Mana shu bomba bo'lgani yaxshida, men o'tiribman. Editorlama, bombalistda o'ynayapman. Edit qilinglar. Edit, didit, didit. Ana, ana, ana. Gapirmayman men, edit qilib olinglar. Didit, edit, edit. Portlaydi hozir. Aytdim. Aytdim. Men nima deyman? Men to'g'ri aytaman-ku axir. Men to'g'ri aytaman, aldamayman. Aldaysan-ku, Sardor. Nimaga birovni aldaysan deydi.